Bu mani uyim. Ota-onangiz kelib mani ota-onam bilan gaplashsa, mana shu yerda turamiz birlashib. Hali yoqdimi? Doğru. Bitta xonalari bor, bitta xonalari bor. Kim bu? Siz kimsiz? Mammo, xotiningizmi? Voy. Xotinim bor ekan. O'zim senim xotinim bor ekan. Necha yildan beri birga yashaymiz? 3 yildan beri. Voy, 3 yildan beri. Yana skleroz dorisi ichmadingizmi? Voy. Skleroz sababa. Bir kunda uchta sababa. Oting nima? Farmon. Farmon. Farmon.